Qashqadaryo viloyatining Mirishkor tumanida sodir bo'lgan yo'l transport hodisasi oqibatida 4 kishi halok bo'ldi deb xabar beradi viloyat ichki ishlar boshqarmasi axborot xizmati. Ma'lum qilinishicha 19 mart kuni ertalab soat taxminan 8:00 larda Mirishkor tumani Jinov qishlog'ida yashovchi fuqaro Lacetti avtomashinasi bilan qarshi Bishkent Kasbi Koson yo'nalishida harakatlanib ketayotib yo'l transport hodisasiga uchragan. U qarshi tumani Shirkent qishlog'i yo'lining 20-kilometrida shu yo'nalishda ketayotgan Nexia 3 avtomashinasini quvib o'tmoqchi bo'lib, mazkur avtomashinaning chap tomoniga to'qnashgan va yo'lning o'ng chet pastki qismidagi daraxtlarga borib urilgan. Oqibatda Lacetti avtomashinasida yo'lovchi sifatida ketayotgan 4 nafar fuqaro og'ir tan jarohati olib vafot etgan. Nexia 3 avtomashinasida bo'lgan yo'lovchi va Lacetti avtomashinasi haydovchisi tan jarohatlari bilan shifoxonaga joylashtirilgan. Mirishkor tumani hokimligi axborot xizmati rahbari Azizbek Yazdurdiyevning Daryo so'roviga asosan ma'lum qilishicha, halok bo'lganlarning 3 nafari 31, 33 va 36 yoshli aka-ukalar bo'lgan. Yana biri esa 31 yoshli ularning qarindoshi bo'lgan. Tuman hokimligi tomonidan aka-ukalarning janoza marosimlari uchun 11 million so'm, yana bir marhumning oilasiga 4 million so'm berilgan. Mazkur holat yuzasidan Qarshi tuman ichki ishlar boshqarmasi huzuridagi tergov bo'limi tomonidan Jinoyat kodeksining 266-moddasi 3-qismi A bandi bilan jinoyat ishi qo'zg'atilib, dastlabki tergov harakatlari olib borilmoqda.